Nima bu? Nimasan san? Endi buni nimaligini sizlarga tushuntiraman. Bu shunaqa maslinli atir. Buni hamma narsaga ishlatsanglar bo'ladi. Ya'ni men birinchi dazmolga soldim, kiyimlarimdan kelib turishi uchun. Eynimdagi qo'ynigim g'ijim bo'lgan ekan, shuni dazmollab oldim. Keyin pollarimni artaman dedimda, Coco Chanel Mademoisellesidan soldim. Qizlar endi hidi birga birda. Bularni hammasini Feruza brenddan topsanglar bo'ladi. Telegram kanallarini qoldirdim. Pollarimni yaxshilab artib chiqqanimdan keyin uyimga prям aynan shu atir hidi shunaqa taralib ketdi. O'zi juda yaxshi ko'raman shu atirni. Maza qilib o'tirgan edim, ishlarimni qilishim esimga tushib qoldi. Feruz tur o'rningdan deb shartta turdim. Kiyimlarimdan hidi gupillab kelyapti-da. Даже changlattalarimdan ham hamma yog'larimni shu sredstva bilan tozalab chiqdim. Даже stiralkaga ham soldim. Kiyimlarimdan kelib tursin deb yuvilgan kiyimlarimdan endi shunaqa приятный hid kelyapti. Qizlar, men buni sizlarga ta'riflab bera olmayman. Olib albatta o'zingiz ishlatib ko'rishinglar kerak. Chunki uydan kelayotgan hid albatta kayfiyatingizga ta'sir qiladi. Ayniqsa yoringlar bo'lsa, ko'p kishi bilan, qaynona bilan tursa